ustozlar bizlar ularni ziyorat qilishimizga muhtoj emas, balki biz ularni ziyorat qilishga muhtojmiz. Ustozlarimizni ziyoratiga borar ekanmiz, o'ylamaylik men ziyorat qildim rosa katta foyda ko'rdim, 3-4 so'm hadya qildim, ko'ngli ko'tarildi, rosa xursand bo'ldi ustozim. Yo'q, siz 3-4 so'm pulingiz bilan ustoz boy bo'lib qolmaydi. Holbuki siz borib ustozni yuziga tikilib, ularning nuridan, ularning fayzidan bahramand oldingiz, rang oldingiz kerak bo'lsa, ustozni ziyorat qilib duosini oldingiz, tez-tez shu narsani takrorlab turishni kundalik an'anamizga aylantirishimiz kerak. Bizlarga ta'lim bergan ne zotlar bor, harfdan o'rgatib shu holga keltirgan insonlar bor, o'tib ketganlarni doimiy duoda yo'qlash, tiriklarni esa borib ziyorat qilib turish, doimiy holda o'quvchilarni, talabalarni, shogirdlarni vazifasi bu. Hech qachon o'ylamaylik men ziyorat qilib qoyillatib qo'ydim deb, yo'q. Qancha ko'p ziyorat qilsak, shuncha ustozning nazariga tushamiz, shuncha ko'p duosini olamiz. Ustozlarning duosi biz uchun havodek, suvdek zarur narsa.